Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan Yakub Jo'xir. Demak, bugundan boshlab yangi loyihani boshladik. Demak, bu loyihamizda bitta loyihani 3ta texnologiyada qanday qilib yaratishimizni ko'rsatib o'tamiz. Ya'ni bitta ilovani Kotlin, Swift, Flutter texnologiyalari yordamida qanday qilib yaratishni ko'rsatib o'taman. Bugun darsimizda Flashlight, ya'ni o'sha spichkani yoqadigan ilovamizni ko'rsatib o'tmoqchiman. Va uni birinchi etapda Kotlin dasturlashtirildi. Bugun darsimizda o'tamiz. Keyingi darsimizda Swift, undan keyin esa Flutterda yozishni inshaalloh sizlarga o'rgataman. Demak, boshladik. Ilovamizning dizayni quyidagi ko'rinishga ega. Yoni holatda yashil, och holatda qizil holatda turadi. Oddiyroq dizaynni tanladim, lekin chiroyli dizayn deb o'ylayman. Birinchi navbatda yangi loyiha yarata olamiz. MT Project 21 nomini Flashlight deb nomlaymiz. Flashlight. Finish. Demak, yangi loyihani yaratib oldik. Birinchi navbatda dizayn qismini keltirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Dizayn qismi mana shu holatda. Endi mana dizaynimizni ko'ramiz. Bu yerda e'tibor bersangiz, gradient bor, qoradan biroz ochiqroq rangga qarab ketgan. Bu gradientni ham beramiz. Birinchi navbatda frame layoutni qo'yib olishimiz kerak bo'ladi. Frame layout va line layout, vertical line layout qo'yib chiqamiz bu yerga. Sabab ketma-ket qo'yilgan, mana ko'rsanglar, pas-pas tushgan. Ana shu holatni chiqarishimiz uchun biz vertical line layout qo'yishimiz kerak bo'ladi. Birinchi navbatda hozir ranglarni ham to'g'rilab olishimiz kerak edi. Qarasanglar, bu yerda boshqacha ranglar palitrasi berilgan. Biz o'zimizni holatga, o'zim ishlatadigan standartni holatga keltiraman. Temalarimizni ham faqat bittasini olaman. Mana bunisini Sims'da kopya qildimda, Ctrl V ni bosib qayta joylayapman. Nomini o'zgartirib joylayman. O'zi bu temamiz darkda ishlaydigan tema. Dark holatda ilovaz, agar dark holatda bo'ladigan bo'lsa, buni ishlatish ma'qul. Lekin bizda hozir dark holat bo'lmaydi. Bir xil tema bo'lgani uchun oddiyroq, sizlar uchun soddaroq holatga keltirib qo'ymoqchiman. O'chirib olamiz, stilga o'tamiz va bu yerdan kerak narsalarni o'chiramiz. Color primary'ga ranglarni berishni boshlaymiz. Demak, color primary. Primary rangimiz qora bo'ladi. Black. Primary dark qora bo'ladi. Primary dark. Primary bo'lsa biroz ochiqroq rangi. Bir kirib turib, men hozir rangini olib olaman. Rang kodini sizlar shuni ko'paytirib qo'yishlaringiz mumkin. Mana birinchisi 24-24 ekan. Mana shu videoga qarab ko'paytirib qo'yishlaringiz mumkin. Olib oldik. Endi accent colorimiz bor. Color accent. Accentga yashil rangni olmoqchiman. Yashilda oddiy materialda buni bosib turib, materialni ichidan tanlab olishlaringiz mumkin bo'ladi. Mana materialni ichidan tanlab qo'yib qo'ydim. Endi text view'ga birinchi red color'ni beramiz. Red ni ham belgilab qo'yishimiz kerak ekan. Bu yerga red deb joylaymiz va bu yerdan palitrani red rangda olib turib joylab qo'yamiz. Demak, text style'ni bold qilamiz. Text size bo'ldi. Textga app name'ni berib qo'ysak bo'ladi. Mana ilovani nomini avtomatikki o'zi olib beradi. Bu yerga 20 sp qo'yamiz. Gravity. Gravity sin center qo'ysak. Mana bizga centerga joylab beradi. Bu yerda padding qo'ysak bo'ladi. Padding 16 deb padding qilsa, yana ham ichkariroqqa joylab berish mumkin bo'ladi. Bundan oldin o'zi aslida biz background to'g'rilab olishimiz kerak edi. Backgroundimiz ko'rdinglar, bir gradient. Mana shu gradientni yaratib olishimiz uchun biz dribble'da yangi dribble resurs yaratamiz. Va nomini background gradient deymiz. Selektorda shape deb qo'ysak, bir yo'li shapeli qilib yaratib beradi bizga. Mana shape gradient, start color, boshlanish colori, color primary, end colorimiz bor, ya'ni tugallanish rangimiz color primary dark.
yaratdı. Faqatgina radiusi boshqa, ya'ni hozir chap tomonga ketgan. Uni to'g'rilash uchun angle degan xususiyatimiz bor. Anglega minus 90 beradigan bo'lsak, mana tepadan pastga qilib ko'rsatib beradi. Endi yechimimiz faqatgina frame layoutimiz, konteynerimiz backgroundiga mana shu gradientni berib qo'yish qoldi xolos. Mana biz xohlagan dizaynga keldi. Endi qolgan elementlarni sekin-astalikda berib chiqamiz. O'rtada bottom image view'imiz kerak ekan va pastda created by degan text view'imiz kerak ekan. Image view'ni qo'yish uchun frame layoutdan foydalanaman. Match parent. Mana shu 0 dp layout weight'ini 1 bersam, polning hamma sohani egallab beradi va undan keyin bitta text view'ni ham joylashtirib olaman. Uni joylashtirish uchun men copy'dan foydalanayapman. Demak, 14 sp bold top tashlayman. Buni white deyman, doimiy white chiqdi deyman va bu yerda o'zimni nomimni yozaman. Credit by Javohir Gakubo. Bu yerga image view joylab olamiz. Size 100 dp qilib turaman vaqtinchalikka. 100 dp. Endi yiqiladigan ishimiz, bularni men rasm qilib oldim. SVG ikonkalarni qilib joylashtirib oldim. SVG ikonkalarni alohida papkaga joylab olganman. Buni albatta xudo xohlasa YouTube'dagi sahifamizni pastiga resurs kommentariyalardan oldida bularni alohida yo'lini sizlarga ko'rsataman. Uchdan ko'chirib olishingiz mumkin bo'ladi. Men SVGlarni import qilib olamiz. Ya pendir qoldi. On SVG. Ikkala SVGni import qilib oldik. Boshlanish holatida albatta off qo'yishimiz kerak. Birinchi sheriyanda o'chgan deb hisoblaymiz. Gravity layout gravitysini center qo'ysak, mana bizga o'rtaga turib beradi. Endi ID'larni yozishimiz kerak. Har bir ID'larni berib qo'yishimiz kerak view'larimizga. ID, mana bunisi TV title. Albatta bu bizga murojaat qilish uchun kerak bo'ladi. Ya'ni activity qismimizdan mana shu view'larga murojaat qilishimiz uchun kerak bo'ladi. Endi qo'ydik. Endi ishimiz activity da logika qismimizni yozishimiz. Men layout, ya'ni view qismi bilan logika qismini ulashish uchun view binding komponentasidan foydalanmoqchiman. Buning uchun build gradle ichiga kirib turib view binding enable true deb qo'ysak, bizga view bindingni ishlatishga ruxsat beradi. Sinxronizatsiya qilamiz. Demak, let var deymiz, binding deymiz va qaysi layout yaratgan bo'lsak, mana nomi layout nomi turibdi, oxiriga binding qo'shib qo'ysak, bizga bindingga o'zi alohida class generatsiya qilib beradi. Activity main avtomatik hozir bizga chiqarib beradi, mana binding. O'zi avtomatik bu class generatsiya qilgan. Endi buni yana ham to'g'ri ulash uchun binding activity inflate layout inflator deymiz. Va bu yerdan ham o'zgartirish kiritib qo'yadi. Binding routerdan ol deymiz. Endi bindingni deb turib murojaat qilsak, уже bizga layoutimizdagi view'lar chiqarib beradi ID orqali. Set on kliki switch bosilgan paytda UI update bo'lishi kerak. Albatta birinchi holatni bitta o'zgartirishga olishimiz kerak. Variable switch flash switch deyman. Boshlanish holati false, ya'ni o'chgan holat deb qabul qilaman. Aytamiz flashni o'zgartirish uchun flash switch desa true bo'lsa false, false bo'lsa true holatga bizga keltirib beradi. Endi bu yerda agar flash switch true bo'lsa, demak rangni o'zgartirishimiz kerak edi. Binding title da set text color'i colors nom qo'yaman. Shundaycha color ichidan green rangini olamiz. Va bindingda endi mana switchimiz ham bor edi. Image switch set image resource deymizda resursda ID'sini yozamiz. Travel ichidagi 10 holatda bo'lish kerak edi. Endi keyingisi else holatda. Else holatda ochiq holatda turish kerak. Ranglar qizil holatda bo'lish kerak. Ranglarni qizil holatga keltirib qo'yamiz. Buni ham off holatiga keltirib qo'yamiz.
ishga tushirib ko'ramiz. Xatolik chiqdi. Ko'pincha shu xatolik bo'lyapti. Ya'ni bu yerda ID'ni ishlatganimiz uchun oldin ClassPass shulardan foydalanardik. ID'ni ishlatganimiz uchun 11 Java 11 ga o'tishing kerak deydi. Buni hal qilish uchun faylni proyekt strukturasiga o'tamiz. Va bu yerdan STK location bor. STK locationdan Gradle settings ga o'tib turib va bu yerdan 11 yoki 12 ni tanlab qo'yamiz. Mana 12 ni tanlaymiz. Okay, okay. Va endi qayta ishga tushursak, ilovamiz ishlaydi. Bu yerda xatolik bor. Temani to'g'rilashimiz kerak. Color primary deymiz. Darklarni ham qurib kelsa, chiroyli holatda bo'ladi bir yo'li. Dark accent colorimiz bor. Accent bunga ham color accent berib o'tamiz. Ishga tushiramiz. Ilovani ishga tushdi. Deyarli bir xil holatda, faqatgina bu yerda toolbar, bu yerda full screenlarimizdan qolib ketib qolgan. Polni egallasa yana ham chiroyli holatda bo'ladi. Buning uchun birinchi navbatda toolbarni olib tashlashimiz kerak. Bu no action bar desak, tepadagi mana qora toolbarimizni olib tashlab, mana tepadagi holatni ham olib tashlashimiz uchun bu yerda item full screen window full screen true qilishimiz kerak. Full screen modni bizga yo'qib beradi. Mana bosamiz. Buni bosganimizda o'zgaryapti. Endi qiladigan ish faqat bitta ish qoldi. Ya'ni mana shu holatda bizga spichkani yoqib o'chirish ishimiz qoldi xolos. Uning uchun birinchi navbatda manifestda permissionlar olishimiz kerak, ruxsatlarni olishimiz kerak. Ya'ni permission kameraga ruxsatimizni olishimiz kerak. Kamera user permission kamera va undan tashqari flashlight degan permissionimiz bor. Biz atashyapmiz. Flashlight olamiz. Endi kodlarni yozishimiz kerak. Main activityga o'sha spichkalarni yoqib o'chiradigan kodlarimizni yozishimiz kerak. Bu yerda birinchi navbatda kamera menejerda olamiz. Cam manager deyman. Uni this get system service context ichida kamera servis bor va bu yerda ask kamera manager desa, u kamera manager obyektida olib beradi. Kamera menejerda oldik. Undan keyin ishimiz o'zasida buni track cache ichi olib yozishimiz kerak, chunki qanaqadir xatoliklar chiqishi mumkin. Mana shu holatda to'g'ri ishlash uchun try catch exception, bu yerda exception ishlab olamiz. Qaranglar, kamera menejeri yangi API'lar berilgan, ya'ni yangi ishlatish uchun yangi klasslar yaratib berilgan. Aynan shuni eskilarda ham, eski versiyalarda ham ishlatish uchun biz build'dan versionni olib turib, stkint bitta if statement yo if check deb yozishimiz kerak. Hozir tushuntirib o'taman uni ham. Stkint katta yoki tem bo'lsa build version codes m. Bu adashmasa 21 ga to'g'ri keladi, 23 ha. Agarda 23 ga teng bizi ya'ni device'imiz versiyasi 23 ga teng yoki undan katta bo'lsa, yangi klasslar bilan, yangi API'lar bilan ishlashi mumkin. Aks holatda eski deprecated bo'lgan, ya'ni ishlatilmay qo'ygan API'lar bilan ishlashimizga to'g'ri keladi. Hozir yangi kodni yozish boshlayman. Birinchi navbatda mana yangi holatda kamera manager, kamera manager set torch mode degan narsa bor. Torch mode birinchisiga kameraning ID'sini so'raydi, ya'ni qaysi kamera, u old kameram, orqa kameramni qaysi biri shuni so'raydi. Men cam manager deb turib, shu yerda ID'lar bor, ID list degani bor. ID list buni 0-chini olib qo'yaraman. Default holatda 0-chisi orqa kamera bo'ladi. Va true. Bu true nima? Bu yoqish, ya'ni spichkani yoqish, false bo'lsa o'chirish degani.
Es holati chi? Ya'ni eskiroq versiya bo'lsa nima bo'lsin deganda, eskiroq versiya uchun alohida klasslardan foydalanaman. Kamera. Qaranglar, mana shu grafik domeslarda hardwaredan olishlarimiz kerak bo'ladi. Open deyman. E'tibor bersanglar, u depreciate buni ishlatma, ya'ni ma'qul degan gaplar bizga gapiryapti. Iloji yo'q, ishlatishga majburmiz. Parametrlar olaman. Panamas. Kameradan mana parametrimiz bor. Va parametrlar olib, mana shu parametrga o'sha flashimizni yonuqligini berib qo'yishimiz kerak. Panamas flash mod. Kameraning ichidagi parametr bor, parametrimiz bor va bu yerdagi flash mod torch degan intiqamiz bor. Bu nima qilib beradi? Bu yoqib beradi. Torch bu yoqish uchun, o'chirish uchun hozir bundan keyin ko'rsataman. End degani bor, off degani bor, shuni ishlatamiz. Endi paramizni yana kameraga biriktirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Parameters va paramizni biriktiramiz. Kamera start preview qilamiz. Previewni shu holatda bizga spichkani yoqib o'chirib beradi, yoqib beradi. Endi o'chirishni ham kodini yozishimiz kerak bo'ladi. Qaranglar, agar mana bu narsani trackishni ichiga qo'ysak, bular hammasi yaxshigina, yaxshi o'tgandagina bizga UI da update qiladi. Yaxshi o'tmasa update qilmaydi. Mana shu holat menimcha bizga qulay holat hisoblanadi, foydalanuvchiga to'g'ri holat. Buni kopiya qilaman. Bularni ko'chirib, buni o'rniga qo'yib qo'yaman. Endi bu yerga false qilsam, false qilamiz. Bu yerga off deyman, torch off. Mana flash torch, mana flash mod off. Mana shu holatda bizga o'chirib beradi. Shuning bilan uje bizni ilovamiz bir marta ishga tushirib olaman. Ishga tushdi. Endi bosib ko'raman. Mana shu holatda yondi. Bu holat o'chdi. Demak, device menga ko'rinyapti, to'g'rimi? Lekin aniq ishlayapti. Sizlar mana shu kodni yozsanglar, bizga bu flash lightni yoqib o'chirish holatini ko'rsatib beradi. Hammangizga rahmat. Xudo xohlasa, keyingi darsimizda xuddi shu ishimizni Swiftda bajarib ko'ramiz.